Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Ish izlab yurganlarga ish bor. Oilalari yaxshi. Bizni firma rus firma. Rus firma, yotoq joylarimiz yaxshi. Man yotoq joylarimiz, oshxonalarimizni ko'rsataman hozir sizlarga. Mana oshxonamiz, качественный oshxona. Hamma sharoitlari bor. Xullas, 50 ta odamgacha ish o'rinlari mavjud bizda. Ish o'rinlari smenalik, ночь день bor. Ночь день oyligimiz 3000 rubldan 5000 rublgacha. Xohlasangiz, 90 ming olasiz, xohlasangiz, 220 ming olasiz. Bu degani 1100 dollardan 2300 dollargacha. Bu sizni mehnatingizga qarab belgilanadi.